Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Allohga oson dedi-ku, nasib bo'lsa mana biz albana qo'limdan pishta Italiyadan getirdik. Buni kalibrlari juda ham katta. Tish zo'rini yeb ko'rsam. Mana. Olmaday kirsildi. Bir tishlashda bitta katta qo'limni og'ziga solmak. Yo'lab shu narsadan ekanman yurganlar bemalol ekayli bo'ladi. Mana bunday somon to'shab chiqqanmiz, bunaqa kilyonka. Bugun ertalab suv quyilgan mana shu yerga mana. Suv quyilgan. Ustidan bemalol terib yuribmiz. Shosillar mana shu bitta palak mana. Mana shu bitta palak deydigan bo'lsak. Mana shuncha hosil. Endi buni sanab o'tirishga vaqt yo'q. Mana. Yo'qda ham. Yo'qlar ham. Hosildorligi zo'r ekan. Qattiqligi ham zo'r mana. Hozir telefonda shamg'day turibdi, lekin juda qip-qizil. Mana bular endi pishadi. Hosildorligi juda yuqori ekan. Ekmoqchi bo'lganlar bemalol qo'rqmasdan ekaversizlar bo'ladi. Shunday 5 qator 33 metrdan probaga ekuvdik. Nasib bo'lsa, o'zini oqlar. Mana bu somonni foydasi zo'r ekan. Bizni kuzatishda davom eting. Qo'limdagilar haqida yangiliklar bo'lsa, yangi navlar haqida oldimizdan chiqqan videolarni olishda davom etaveramiz.